Alaykum, aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Bugun erta tongdan biz ikkinchi uyimizga yo'l oldik va o'zimni yaxshi ko'rgan chemodanlarimni oldim. Endi yangi olgan chemodanlarimni ehtiyot qilgan holda hammasiga чехол taqib qo'yganman. Asallarim o'zimmi, ko'kuslarim o'zimmi. Happy birthday to you, shining star, shining star. May your dreams come. Afrosiyob vokzalidagi qizlarni, yigitlarni muomalasi, madaniyati, o'zini tutishi, etiketi, hammasi shu darajada chiroyli, idealki, sizlar o'ylaysizlar, o'zinglarni osmonda parvoz qilyapman, samolyotdaman deb o'ylab qolasizlar. Yo'q, bu o'zi vokzal. Vokzaldagi muomalani ko'rib havasingiz keladida. Man hozir hayron bo'lib qoldimki, nahotki Uzbekistan Airways tabaqalash ishini olib boryapti, xodimlarga nimani o'rgatishyapti ular, nimani dars berishyapti? Man bir umr styuardessa.